Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. O'zbekiston Respublikasi prezidentining fuqarolarning huquq va erkinliklarini ta'minlash hamda huquqiy xizmat ko'rsatishda adliya organlari va muassasalari faoliyatini samaradorligini yanada oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonning mazmun mohiyati va ahamiyati to'g'risida gapirib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan 2022 yil 17 mart kuni fuqarolarning huquq va erkinliklarini ta'minlash hamda huquqiy xizmat ko'rsatishda adliya organlari va muassasalari faoliyati samaradorligini yanada oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon imzolandi. Hujjatning maqsadi shundan iboratki, byudjet mablag'larini tejash va ulardan oqilona foydalanish, ixcham va samarali boshqaruvni yaratish, deklarativ xususiyatga ega vazifalarni bekor qilish orqali aholining huquqiy muammolarini hal etishda adliya organlarining roli va mas'uliyatini oshirishdan iboratdir. Farmon bilan Davlat xizmatlari agentligi va uning hududiy boshqarmalari hamda intellektual mulk agentligi va uning hududiy markazlarini Adliya vazirligiga qo'shib olish nazarda tutilgan. Vazirlik zimmasiga quyidagi qo'shimcha vazifalar yuklatildi. Aholiga davlat xizmatlari ko'rsatish yo'nalishida jismoniy va yuridik shaxslarga davlat xizmatlari ko'rsatish sohasida yagona davlat siyosatini amalga oshirish, ortiqcha ma'muriy tartib to'g'rilarini bartaraf etish hisobiga tezkor, qulay va sifatli davlat xizmatlarini ko'rsatishni ta'minlash, davlat xizmatlari ko'rsatish sohasida shu jumladan tegishli axborot tizimlari, resurslar va ma'lumotlar bazalarini joriy etish bo'yicha davlat organlari va boshqa tashkilotlar faoliyatini nazorat qilish va samaradorligini baholash. Intellektual mulkni huquqiy muhofaza va himoya qilish yo'nalishida intellektual mulk sohasida yagona davlat siyosatini ishlab chiqish hamda ixtirolar, tovar belgilari, mualliflik huquqi va boshqa intellektual mulk obyektlariga bo'lgan huquqlarni himoya qilish. Ixtirolar, foydali modellar, sanoat namunalari, tovar belgilari va boshqa intellektual mulk obyektlarini huquqiy muhofaza qilish. Adliya vazirligi faoliyati samaradorligini yanada oshirish hamda raqamlashtirish bo'yicha chora-tadbirlar dasturini tasdiqladi. Belgilanishicha, yuridik xizmat ko'rsatish markazlari, tuman, shahar, davlat xizmatlari markazlari va ularning filiallari hamda fiqhidoya organlari barcha huquq va vakolatlarini saqlagan holda tuman, shahar adliya bo'limlari tuzilmasiga va bo'ysunuviga o'tkaziladi. Davlat xizmatlari agentligi hamda intellektual mulk agentligining byudjetdan tashqari jamg'armalari ularning shakllantirish manbalari va foydalanish yo'nalishlarini saqlagan holda barcha qoldiq mablag'lari bilan birgalikda vazirlik tasarrufiga o'tkaziladi. 1-maydan boshlab vazirlik tomonidan vazirliklar, idoralar va mahalliy ijro hokimiyati organlarining norma ijodkorlari faoliyati monitoring qilinadi. Uning natijasi bo'yicha har chorakda prezident administratsiyasiga axborot kiritiladi. 2023 yil 1-apreldan boshlab mualliflik huquqi obyektlarining elektron nazorat nusxalari majburiy tartibda mualliflik huquqi obyektlarining yagona bazasida saqlanadi. Intellektual mulk markazi davlat muassasasi yagona bazani yuritish, texnik ta'minlash hamda mualliflik huquqi obyektlarining elektron nazorat nusxalarini yagona bazaga kiritish jarayonini muvofiqlashtirish bo'yicha mas'ul qilib operator etib belgilangan. Obyektning elektron nazorat nusxalari yagona bazaga mualliflik huquqi obyektlarini saqlash faoliyatini amalga oshiruvchilar. Obyektning elektron nazorat nusxalari yagona bazaga mualliflik huquqi obyektlarini saqlash faoliyatini amalga oshiruvchilar tomonidan joylashtiriladi. Obyektning elektron nazorat nusxalari yagona bazaga kiritilgandan so'ng uning saqlovga qabul qilinganligi to'g'risida hujjat taqdim qilinadi. Vazirlik tuzilmasida quyidagilar tashkil etiladi. Boshqaruv xodimlarining cheklangan soni va mehnatga haq to'lash fondi doirasida xalqaro huquqiy hamkorlik boshqarmasi, xalqaro va xorijiy tashkilotlarda O'zbekiston Respublikasining manfaatlarini huquqiy himoya qilish boshqarmasi hamda xalqaro reyting va indekslar bilan ishlash boshqarmasidan iborat xalqaro huquqiy hamkorlik departamenti, ijtimoiy-iqtisodiy sohada huquqni qo'llash amaliyotini o'rganish boshqarmasi hamda fuqarolik huquqi munosabatlarini rivojlantirish boshqarmasi negizida huquqni qo'llash amaliyotini o'rganish boshqarmasi, yuridik xizmatlarning faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda huquqiy xizmat ko'rsatishni davlat tomonidan tartibga solish boshqarmasi negizida huquqiy xizmat ko'rsatishni tartibga solish boshqarmasi, qonun hujjatlarini tahlil qilish va turkumlash boshqarmasi hamda tartibga solish ta'sirini baholash boshqarmasida negizida qonunchilikni tizimlashtirish va tartibga solish ta'sirini baholash boshqarmasi, Davlat xizmatlari agentligi hamda intellektual mulk agentligi qo'shib olinish munosabati bilan bo'shatgan shtat birliklari doirasida Davlat xizmatlari departamenti,
intellektual mülk departamenti, bundan taşkara Özbekistan Respublikası Adliye Vazirliği huzurundaki intellektual mülk agentliği karşıdaki intellektual mülk konsultatif merkezi dukunu, Adliye Vazirliği huzurundaki intellektual mülk merkezi devlet muhasasası sıfatında kayta teşkil etiş. Devlet Hizmetleri Agentliği huzurundaki Devlet Hizmetleri Rıvajlandırış İlmi Emeli Merkezi Devlet Muhasasasını Adliye Vazirliği huzurundaki Devlet Hizmetleri Rıvajlandırış Merkezi Devlet Muhasasası itip kayta nomlaş nezarda tutulgan. İtibarınız için rahmet.